Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sirojidin o'shining Badul Amol asarini dars qilayotgan edik. Bu aqida darslari 8-baytga kelganmiz. Bismillahirrohmanirrohim. Sirojidin o'shi bobomiz aytadi 8-baytda: "Walaysal ismu ghayran lil musamma lada ahli al-basirati khayra ali." Eng yaxshi kishilar bo'lgan, tafakkur qilib, haqiqatni idrok etuvchilar huzurida ism nomlangandan o'zga emasdir. Nazmiy bayoni: ism nomlangandan emasdir o'zga, idrok ahli, yaxshi oila nazdida. Bugungi bu baytning mavzusi ism o'zining egasiga dalolat qilishlik bayoni haqida. Demak, ism o'zining musammosiga dalolat qiladi. O'shi rahmatullohi alayhni ism nomlangandan emasdir o'zga degan so'zi Alloh taoloning go'zal ismlaridan uning ayni o'zi tushuniladi, ma'nosi ifodalanadi. Ya'ni Alloh taoloning qaysi ismini aytmaylik, bu ismi Alloh taoloning o'zini bildiradi. Ar-Rahman deganda biz Allohni tushunamiz. Chunki ism boshqa, ismlanadigan boshqa degan toifalar ham bo'lgan. Ya'ni masalan Ar-Rahman bo'lsa, Rahmon alohida narsa, Alloh alohida narsa, ikkalasi bitta emas deganlar ham bo'lgan. Bu darslar orqali nima demoqchimiz? Ahli sunna va jamoa e'tiqodi, Ash'ari va Maturidi aqidasiga tosh otadiganlar doim bo'lgan, hozir ham bor, bundan keyin ham bo'ladi. Bu yangilik emas. 1000 yildan beri tosh otib kelishadi bu ikkala aqida maktabiga. Doim bu aqidaning ulamolari, imomlari bularga yetarlik, kafi, shofi javobni berib, bularni o'rniga qo'yib kelgan. Endi biz zamonimizga kelib turib bir yangitdan avj olib, yangitdan bir boshqacha bir formada, boshqacha bir kiyimda taqdim qilinayotgan bo'lsa, ana shu noto'g'ri e'tiqodlar, xotirjam bo'laylik, ularning dorisi bor biz qo'limizda. Demak, ism musammoning o'zini bildiradi. Ism ismlanayotgan zotni o'zini bildiradi. Alloh taoloning ismlari bu Alloh taoloning o'zi degani. Bu ism nom egasidan boshqa emasligi to'g'risidagi masala ham adashgan toifalarga raddiya qatorida odamlarga tushuntirish uchun alohida keltirilgan. Aslida bu masala Alloh taoloning ismlari qadimmi yoki hodismi degan masalalarning bir bo'lagi. Alloh taoloning ismlari qadimmi? Ya'ni boshlanishi yo'q, azaldan shunaqami? Yo keyin paydo bo'lganmi degan masalaning bir qismi. Jahmiyalar, Mu'tazilalar, Karromiyalar degan toifalar bo'lgan. Mana shu haqdan adashgan, noto'g'ri e'tiqodda bo'lgan toifalar bo'lgan. Ana shular Alloh taoloning sifatlarini inkor etishmagan, lekin jism nisbatini berishgan va tashbih qilishgan. Alloh azza va jallaning sifatlari bor degan, lekin Alloh taoloni jism deb aytishgan. Va Alloh taoloning sifatlarini bandalarnikiga, mahluqotlarnikiga o'xshatishgan. Masalan, Alloh taoloning qo'li deganda insonning qo'lidaqa qo'li deganlar bor. Hozir ham bor. Alloh taoloning jism deganlar bor. Buni ochiq aytmagani bilan gapirayotgan gapini oxirini qarasangiz jism deydi. Ana shu toifalardan aytishadi. Jism bo'lmagan narsa, demak u yo'q narsa deyshadi. Nima degani bu? Mana qalam. Bu jism bor bo'lishi uchun bu vujudda, u jism bo'lish kerak deydi. Ya'niki nimaki bo'lsa u jism deydi. Bu degani Alloh taolo jism bo'lmasa yo'q degani chiqadi. Ammo buni hozirgi aqllar bir eshitib ilg'ab ola olmaydi. Chunki bu ilmlardan xabardor bo'lmagan odam, haqiqatan mana haligi ateistlarning gapida doskani ko'ryapsizlarmi bolalar? Bor. Ko'ryapsizlar. Trubani ko'ryapsizlarmi bolalar? Bor. Allohni ko'ryapsizlarmi?
Ha ko'zing ko'rmasa, sen idrok qilmasanglar yo'q degani emas-da. Demak, Jahmiyalar, Mu'tazililar, Karromiyalar Allohning sifatini inkor qilmagan, Allohning sifatlari bor degan, lekin Alloh taologa jismni nisbat qilishgan. Shuning uchun arshga o'rnashgan desak, Alloh taoloni jism degan bo'lib qolamiz. Jism nima? Jism bir makon, zamon egallab turgan narsa. Har qanday jismga makon kerak, har qanday jismga zamon kerak. Biz Alloh taoloni zamon va makondan behojat deyotgan paytimizda Alloh taoloni jism demayapmiz biz. Adashgan toifalar ism musammodan boshqadir deyishgan. Ya'ni ism boshqa, ism bilan aytgan narsa boshqa deyishgan. Shu ma'noda deyshadi ular, Alloh taoloning ismlari ham undan boshqadir. Allohdan boshqa hamma narsa yo'qdan bor bo'lgani uchun uni ismlari ham yo'qdan bor bo'lgan deyshadi. Allohdan boshqa hamma narsa yangi. Allohdan boshqa hamma narsa maxluq deb turib, demak ismlari ham Alloh taoloning o'zi emas deyishgan. Endi mana shu toifalarga javob o'laroq Sirojiddin shu baytini siz bilan bizga bayon qilyapti. Demak, adashgan toifalar ism musammodan boshqa. Shu ma'noda Alloh taoloning ismlari ham undan boshqa. Allohdan boshqa hamma narsa yo'qdan bor bo'lgani uchun uning ismlari ham yo'qdan bor bo'lgan degan da'voni qilishgan. Va mana shu da'volariga dalil keltirib aytishganki, Alloh taolo Qur'onda astagfirullah valillahil asmaul husna, Alloh taoloning go'zal ismlari bor degan. O'zbek tilidagi so'z arab tilida ism deyiladi. Qalam degan ism. Ikkita so'zni bir-biriga qo'shilishligi, ikkita ismni bir-biriga qo'shilishi izofa deyiladi arab tilida. Masalan, qalamning rangi. Qalam so'ziga rang so'zi qo'shilyapti. Qalam boshqa narsa, rang boshqa narsa. Bular mana shu oyatni keltirib turib aytayaptiki, Alloh taoloning ismlari deyapti. Demak, ism so'zi Alloh so'ziga qo'shilyapti. Ikkita ism bir-biriga qo'shilishi izofa deyildi. Endi bu alohida narsa edi, keyin qo'shildi. Endi Alloh va uning ismi deb qo'shganimizdan keyin ham demak, Alloh boshqa, ismi boshqa bo'ladi deb turib, shunday dalil keltirishdi. Ikkita ismda bir-biriga qo'shilishligi, demak, ikkita narsani addeninasi deganligi. Allohning ismi deganda ikkita so'z qo'shilyaptimi? Demak, ism boshqa, Alloh boshqa deyishgan. Biz Qur'on hadisni birinchi 3 asrda yashagan ulamolarning fahmi bilan tushunsak, shunda adashmaymiz. Qaytarib aytaman. Asosiy aytadigan gaplarim shu. Oyat hadisni keltirgan paytda, u oyat hadisni birinchi asr, ikkinchi asr, uchinchi asrda yashagan ulamolarimiz qanday tushungan bo'lsa, shunday tushunishimiz kerak. Shularning qo'ygan shabloni bilan, andozasi bilan tushunishimiz kerak. Agar unday qilmasak, adashib ketishimiz muqarrar. Allohning oyatini, hadisni o'qib turib, biz noto'g'ri fahm bilan adashamiz. Masalan, nasulloha fanasiyahum. Ular mushriklar, kofirlar Allohni unutishgan edi, Alloh ham ularni unutdi. Demak, Alloh taolo unutuvchi ekan-da. Mana oyat qarangda, unutdi deyapti. Agar zohiriga qarasangiz, Alloh ham unutar ekan-da deysizda. Lekin Alloh taoloda unutishlik bormi? Va ma kana robbuka nasiya. Boshqa oyatda aytadi, Robbing unutuvchi emas deydi. Oyat qarama-qarshi kelyaptimi? Mana shu ikkita oyat shunday olib kelib qo'yadi, yangi turarasiz qayerga ketishni bilmasdan. Shuning uchun qaytarib aytaman, 12-11-asrda yashaganlarni fahmi bilan tushunmaymiz Qur'on oyatlarini. Sahobalar, tobiinlar, tobiinlar qanaqa tushungan bu oyatlarni? Shularning andozasi bilan tushunsak, inekin gangimaymiz. Mana bu fikr aylanib qolayotgan, boshi aynib qolayotgan ukalarimizni oldan aytgan joyi shu yer. Tushunib olinglar. Bitta oyatda ular Allohni unutishgan edi, Alloh ularni unutdi deyapti. Demak, Alloh nima ekan? Aytinglar, nima xulosa keldi? Unutuvchi ekanda. Unutishlik nuqsonmi yoki nuqson emasmi? Nuqsona, Allohga nuqsonni nisbat qilgan odam nima bo'ladi? Kofir bo'ladimi? Oyatda aytib turib kofir qilib qo'yapti sizni. Endi bu yoqda turibdi, "Va ma kana robbuka nasiya." Robbing unutuvchi emas deyapti. Qanday buni ikkalasini bir qilamiz? Shu yerda unutadi degani Alloh taolo o'zini holiga tashlab qo'ydi, ta'vil qilinadi. Ana shu
ism musammodan boshqa, Allohning o'zi boshqa, ismi boshqa deyotganlarning gapini aytdik. Ular aytishadi, "Valillahil asmaul husna" oyati. Ushbu oyat karimada Alloh taolo ismlarni o'ziga izofa qilgan. Ismlar esa o'zidan boshqaga izofa qilinishi, o'ziga izofa qilinmasligi hech kimga sir emas. Agar ism bilan musammo bir bo'lganida, ismlarni o'ziga izofa qilishi to'g'ri bo'lmay qolardi deyshadi. Endi biz nima deb e'tiqod qilamiz? Alloh boshqa, ismlari boshqa deymizmi? Yoki Alloh ham ismi ham bitta deymizmi? De o'ylanasiz. Sizga qaysi yoqyapti? Siz nazaringizda qaysi to'g'ri? Yo'q, bu yerda siz yaizni olib qo'yasizda, mana 3 asrdagilar nima degan deysiz? O'shalar nima desa o'sha to'g'ri deysiz. Garchi sizga yoqmasa ham, gar siz tushuna olmayotgan bo'lsam, o'shalarniki to'g'ri deysiz. Bu masala to'g'risida Nuriddin Sobuniy Bidayatu fi Usuliddin asarida shunday deydi. Bu masaladagi to'g'ri gap bizning so'zimiz. Agar birov Alloh desa, bu odam Allohni zikr qildi desa ham bo'ladi, Allohning ismini zikr qildi desa ham bo'ladi. Agar ism bilan musammo bir bo'lmaganida bunday deyish to'g'ri bo'lmas edi. Bunga dalil Estağfirullah, fasabbih bismi robbikal azim. Bas ulug' Robbing ismini nuqsonlardan xoli deb yod et. Shu yerda Subhan robbiyal azim deganingizda Allohning ismini zikr qildi desangiz ham to'g'ri, Allohni zikr qildi desangiz ham to'g'ri. Xulosa Allohning o'zi ham, Allohning ismlari ham bitta deymiz. Alloh boshqa, ismi boshqa demaymiz. Yana aqliy dalil. Masalan, bir odamning bitta xotini bor. Bir odamning bir dona xotini bor, ismi Zaynab. Shunda yonida o'tirganlarga qarab turib, Zaynabni taloq qildim desa, xotiniga taloq tushadimi, tushmaydimi? Tushadi. Yo ismiga taloq tushib, o'ziga taloq tushmaydimi? Chunki bu yerdagi ism ham, musammo ham bitta narsa. Mana aqliy dalil. Xo'p, xulosalaymiz. Mana ayrim ulamolar yana aytishadiki, albatta Alloh taoloning ismi musammosi bo'lgan zotning ayni o'zidir. Ismi ham, zoti ham o'zi. Ya'ni ism haqidagi hukm musammo haqidagi hukm bo'lish e'tiboriga ko'ra. Bunga dalil Estağfirullah, tabarakasmu robbika zil jalali val ikrom. Robbingning ismi muborak bo'ldi. Shu yerda muborak bo'ldi. Ismmi Allohning o'zimi? Ajratmaymiz. Ism ham muborak bo'ldi, Alloh ham muborak bo'ldi. Chunki ism bilan musammo bizda nima? Bitta narsa. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalom. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana wa adkhilna bi rahmatika fi 'ibadika as-salihin. Amma ba'd, assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. Sirojiddin o'shining Badul Amoli asarini dars qilayotgan edik. Bu aqida darslari. 9-bayt. Alloh o'zi va Rasul bayon qilgandek. Va ma in jawharun robbi va jismun wala kullun va ba'dun zushtimali. Ma'no jihatdan tarjimasi: Robbim aslo javhar emas, jism ham emas, kul ham emas, qabrab olinuvchi ba'z ham emas. Nazmi bayoni: Robbim javhar emas, jism ham emas, murakkab ham emas, qism ham emas. Mana endi Alloh taoloning zot haqidagi e'tiqodimiz. Avvalgi darsimizda Alloh taoloni shay deyish mumkinligini aytdik. Estağfirullah, laysa kamithlihi shay'un va huwa as-samiul basir. Allohga o'xshash biror shay yo'qdir. Mana shay deyapti. Qul ayyu shay'in akbaru shahada. Ya'ni guvohlik jihatidan qaysi narsa ulug'roq deb turib, qulillah, ayting Alloh dedi. Allohni narsa deyish mumkin, shay deyish mumkin. Faqat darro orqasidan aytamiz, Alloh narsa,
lekin boshqa narsalarga o'xshamagan narsa deymiz. Darrov shu gapni aytishimiz kerak. Endi Alloh taoloning jism desa, javhar desa bo'ladimi? Shuni bahs qilamiz. Mahluqotlarga nisbat qilinadigan sifatni nuqson sifatlar Alloh taologa nisbat qilinmaydi. Demak, Alloh taoloni narsa deyish mumkin, lekin boshqa narsalarga o'xshamagan narsa deymiz. Ikkita oyatni dalil qilib keltirdik. Endi bu yerda Alloh taologa javharlik, jismlik sifatlarini berish mumkin emasligi haqida aytilyapti. Chunki jism bilan javhar 6 ta tarafning orasida bo'ladi. Qaytaraman. Jism va javhar 6 ta tarafning o'rtasida bo'ladi. Jism va javharga zamon kerak. Jism va javharga makon kerak. Alloh taolo jism ham emas, javhar ham emas, araz ham emas. Demak, Alloh taologa zamon ham, makon ham kerak emas. Shuning uchun Alloh taoloni narsa deyish mumkin ekan, ammo jism deb bo'lmaydi. Allohni boshqa narsalarga o'xshamagan narsa deyish mumkin ekan u. Unda Alloh taoloni boshqa jismlarga o'xshamagan jism desa bo'lmaydimi? Yo'q, bo'lmaydi. Chunki aytdik, jism 6 ta tarafga muhtoj. Zamonga muhtoj, makonga muhtoj. Alloh taoloni boshqa jismlarga o'xshamagan jism deb bo'lmaydi. Alloh taoloni boshqa javharlarga o'xshamagan javhar deb bo'lmaydi. Javhar nima? Javhar shunaqa kichkina narsaki bo'linmaydi. Javhar deganda juda ham kichkinaligi sababli boshqa bo'lakka bo'linmaydigan, lekin qaysidir darajada joyini egallab turadigan narsaga aytilinadi. Javhar nima ekan? Joy egallab turar ekan, qaysidir darajada bo'linib to'xtagan narsa, u yog'iga bo'linmaydi, shu javhar deyiladi. Jismchi? Jism ikkita va undan ko'proq narsadan tarkib topib joy egallab turadigan narsa. Demak, jism javharlardan tashkil topyapti. Jism deganda ikkita va undan ko'proq bo'laklardan tashkil topgan va joy egallab turadigan narsa tushuniladi. Ikkita va undan ko'p bo'lakdan tashkil topgani uchun o'sha bo'yaga jism yana o'shunchaga bo'linadi. Kul degani, demak, hamma barcha degan ma'nosini anglatadi. Undan ikkita va undan ko'p chegaralangan navlardan tashkil topgan narsa tushuniladi. Ba'zi esa bu ayrimlari ba'zilari degan ma'no bo'ladi-da, kul mana shu ba'zidan tashkil topadi. Kul nimadan tashkil topyapti? Ba'zilardan. Kul degani o'bsha bitta narsa, umumiy bitta narsa. O'sha kulni tashkil qiladigan narsalar ba'zi deyiladi. Mana bu tarkib topgan narsa, mana tashkil qiluvchi narsalar. Endi mana shu ta'riflardan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, bu baytning ma'nosi Alloh taolo bo'linmaydigan, lekin joy oladigan bir bo'lak ham emas, joy oladigan bo'laklardan tashkil topgan ham emas, ko'p narsalardan ham tashkil topgan emas, ko'p narsalarning ichiga kiradigan bir narsa ham emas, balki bunday sifatlarni barchasidan xoli bo'lgan va ularni barchasini yo'qdan bor qilgan Alloh. Qaytarib aytamiz, Alloh nima ekan? Bo'linmaydigan, lekin joy egallab turadigan bo'lak emas. Joy oladigan bo'laklardan tashkil topgan emas. Ko'p narsalardan tashkil topgan narsa emas. Ko'p narsalarning ichiga kiradigan bir narsa ham emas, balki bu narsalarning hammasidan xoli bo'lgan zot. Alloh qayerda deyish mumkin ekanmi shu ta'rifdan? Chunki qayer u makonda, qayer u zamonda, Allohni qayerda deyotganingiz, Alloh taoloni bir joyda deyotganingiz bo'ladi. Alloh taolo zamon va makondan behojat. Alovuddin Buxoriy Hanafiy Risola fil E'tiqod kitobida shunday deydi. Olamning yaratuvchisi jism emas. Kim? Kim? Alloh jism emas. Chunki jism murakkab narsalarning ismidir. Murakkab degani tarkib topgan bir narsalardan. Mana imorat tarkib topgan. Sementdan, loydan, g'ishtdan, bu murakkab narsa. Murakkab deganda bizda sложный degan so'zni tushunmaylar. Tarkib topgan narsani tushuninglar. Chunki jism murakkab narsalarning ismidir. Bir narsalardan tarkib topgan narsa jism deyiladi. Murakkab esa juzga muhtoj. Imoratni murakkab narsa desak tarkib topgan. U g'ishtga, loyga, armaturaga muhtoj. Endi Alloh taoloda bunaqa sifat bo'lishi mumkin emas.
Qanaqa sifat? Bir narsaga muhtoj bo'lishlik sifati bo'lishi mumkin emas. Xulosalaymiz, Alloh jism emas. Chunki jism u bir narsalardan tarkib topgan narsa. Endi jism o'sha narsalardan tarkib topdimi, o'sha narsalarga bo'linadi ham yana. Imoratda bo'lsangiz g'ishi, armaturasi, loyi bo'linadi. Endi Alloh taoloni bir narsadan tarkib topgan desangiz, demak shu narsalarga muhtoj deganingiz bo'lib qoladi. Ammo Alloh taolo biror narsaga muhtoj emas deydi. Alovuddin Buxoriy. Murakkab esa juzga muhtoj, Alloh taolo esa ehtiyojmandlikdan pok bo'lgan zot. Kimki u zotga nisbatan jism ismini ishlatsa va bundan Yahudi va Rofiziylar singari murakkablikni nazarda tutgan bo'lsa, ismda ham ma'noda ham xato qilgan bo'ladi. Chunki jismning har bir juzi yo komil sifat bilan sifatlangan bo'ladi. Bunda har bitta juz iloh bo'lib qolish kerak. Bunday deyish esa mumkin emas. Yoki har bir juz komillik bilan sifatlangan bo'lmaydi, balki uning ziddi bilan hodislik belgilari bilan sifatlangan bo'ladi. Ya'ni yangi paydo bo'lgan bo'lib qoladi. Bu ham muhol hisoblanadi. Kimki jism ismini u zotga nisbatan ishlatib, bundan murakkab narsani emas, tarkib topgan narsani emas, balki karromiylarda singari mustaqil bor ekanini nazarda tutgan bo'lsa, u ham xato qilgan bo'ladi. Chunki biz Alloh taoloni ismlarida shar'iy masdarlarga suyanamiz. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillahirrohmanirrohim. Innal hamdalillahi nahmaduhu va nasta'inuhu va nastaghfiruh va na'udzu billahi min shururi anfusina va min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illalloh wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluh. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. Sirojiddin O'shining Badul Amoli asarini o'qiyotgan edik. Davom etkazamiz. Bugun 10-bayt. Sirojiddin O'shi o'zining 10-baytida shunday deydi: "Va fil adhani haqqu kawnu juz'in bila wasfi tajazzi yabna khali." Aqllarda juzning bo'lmog'i sobitdir, bo'linish vasfsiz, ey tog'amning o'g'li. Nazmiy bayoni: bo'linmas juzning mavjudligi bor, o'yla tog'am o'g'li, aql etmas inkor. Aqidamizda siz bilan biz bilishimiz zarur bo'lgan mavzulardan emas. Lekin ana shu mavzuni tushuntirishlik zarurat bo'lgan davrlar bo'lgan. Faylosoflar, Mu'taziliylar va boshqa toifalar mana shu tinmasdan bo'linadigan juz bor, bo'linib to'xtaydigan joy yo'q degan fikrni olg'a surgan. Bu qisqagina gapirib o'tamiz buni, toki siz bilan biz mana shu narsadan xabardor bo'lishimiz kerak. Aqlan olib qaraganda, birodarlar, oddiy ko'z bilan ko'rib bo'lmaydigan juda ham bir kichkina juzni mavjudligi bor. Bu atom deb nomlanadimi yoki boshqa so'z bilan nomlanadimi? U shunday bir mayda narsaki, bo'linib turib, oxiri bo'linmasdan to'xtaydigan oxirgi astronomkasi bor. Ya'ni 2 ga bo'ldingiz, 4 ga bo'ldingiz, 8 ga bo'ldingiz, bo'lindingiz, atom bo'ldi. Atom bo'linadimi? Portlaydi. Bu portlashini biladi atom. Ya'ni siz bilan biz e'tiqodimizda ana shu juz bo'linib oxiri to'xtaydi. Bo'linmaydigan holatga keladi. Biz shunga e'tiqod qilamiz. Bo'linmasdan to'xtaydigan juz bor. Ana shu juz qanchalar kichkina bo'lmasin, baribir qaysidir bir darajada joyini egallab turadi. Mana shu narsani borligi biz e'tiqod qilamiz. O'shi rahmatullohi alayh mana shu baytni aytib, shu haqiqatni inkor qiladigan faylosoflar va ba'zi mu'tazilalarga raddiya bergan. Ular amalga oshirish yuzasidan ham, aqlan olib ko'rish jihatdan ham juz deb ataladigan kichik bir bo'lakni nihoyasiz darajada taqsimlab borish mumkinligini tasavvurga sig'adi deyishgan. Agar soddaroq qilib aytsak, bo'linadi 2 ga, 3 ga, 5 ga va oxirgi biz aytayotgan bo'linmaydigan holatgacha keladi deb biz aytamiz, ular aytadi yo'q, bo'linib ketaveradi deydi. Buni bilishimiz nima keragi bor desa, agar tinimsiz bo'linaveradigan juzni borligi aytsa,
bo'linmasdan to'xtaydigan joy yo'q desa, bu olamda birodarlar qadim deyishga to'g'ri kelib qoladi. Bu olamni avvali yo'q va oxiri ham yo'q deyishga to'g'ri kelib qoladi. Mana shuning uchun bu baytni aytayapti. Aqlga sig'adi. Nima sig'adi? Bo'linib oxiri to'xtab, bo'linmaydigan holatga keladigan darajadagi zarra bor. Mana shu narsani borligini biz tan olamiz va shu bilan bu boyagi noto'g'ri e'tiqodni oldi yopiladi, yo'li yopiladi. Mana shu noto'g'ri qarashni ahli sunna val jamoa ulamolar tomonidan ham birodarlar aqliy, naqliy dalillar bilan keltirib rad etishgan. Tuhfatul Avali kitobida bu haqida shunday deyiladi. Adashgan toifalarning bu masaladagi xatolari asosan 3 o'rinda oshkor bo'lib qoladi. 3 ta o'rinda xato bo'ladi gap. Tinmasdan bo'linib ketaveradigan zarra bor deydi ular. Biz aytamiz yo'q, bo'linib o'sha zarra bir joyga borib to'xtaydi-da, u yog'iga bo'linmaydi. Birinchidan, Alloh taolo bo'linmaydigan juzni yaratishga qodir deb sifatlanadimi, yo'qmi? Alloh qodirmi shu ishga, yo'qmi? Demak, Alloh taolo bo'linmaydigan juzni yaratishga qodirmi, qodir emasmi? Adashgan toifalarga ko'ra sifatlanmaydi, chunki u zotning huzurida ikkita bir-biriga zid narsani jamlanishi mumkin emas. Endi ahli sunna val jamoaning e'tiqodi desa sifatlanadi, chunki o'sha juz mumkin bo'lgan narsa. Ikkinchi o'rni, agar juzni bo'linishi tugab boshqa bo'linmaydigan holatga kelmasdan tinimsiz bo'linaveradi desak, aqlga to'g'ri kelmaydi. Chunki bir tomchi najosatni bir hovuzga tushishligi, bir tomchi najosat katta hovuzga tushsa, ozgina nopok narsa, ko'p pok narsaga aralashib ketsa, nopoklik xususiyati yo'qoladi. Endi bular aytayaptiki, ana shu tinimsiz bo'linadigan zarra bor deyshadi. To'xtamasdan bo'linib ketaveradi, uni oxiri yo'q deyshadi. Agar bu falsafani to'g'ri deydigan bo'lsak, bir tomchi najosat 5 tonnalik katta miqdordagi suv bor hovuzga tushsa, bo'linib najosat suvni har bitta qismiga tegadi. Demak, suvni najosat bo'ladi deyishimizga to'g'ri keladi. Agar juzni bo'linishi tugab qolmasdan tinimsiz ravishda bo'linib ketaveradi deyiladigan bo'lsa, hamma narsani hisobini qilish mumkin bo'lmay qolar edi. Vaholanki Alloh taolo Qur'onda aytgan, astagfirullah, va ahso kulla shay'in adada. Jin surasida Alloh taolo aytadi va borliqdagi har bir narsani sanog'ini hisoblab qo'ygandir. Alloh bu borliqdagi hamma narsani hisobini hisoblab qo'ygan. Hamma narsani hisobini Alloh biladi. Masalan, uyingizda 4 ta daraxt bor. Nechta bargi bor? Sanamagansiz, sana olmaysiz ham. Yer yuzida qancha qum zarrasi bor, qumning donasi bor. Sahroy kabirdagi, Saharadagi qum donalari qancha bo'lar ekan? Ishonaveringlar birodarlar, Robbimiz subhanahu va taolo ularda hammasini sanog'ini biladi. Chunki oyatda aytayapti, hamma narsani Alloh taolo hisob kitobini qilib qo'ygan. Demak, bo'linmasdan to'xtab qoladigan holatga keladigan juz bor. Bo'linadi bir joyga keladiki, u yog'iga bo'linmaydi. Buni aqlan va naqlan dalillarni keltirdik. Mana endi 3-o'rni bularning e'tiqodini xatoligini. Mana shu kichkina bir bo'lakni nihoyasiz darajada taqsimlab borish mumkinligi to'g'risidagi da'volarga ko'ra, agar hozir aytganimizdek bir tomchi suv najosat hovuzga tushadigan bo'lsa, hammasini najosat deyishimizga to'g'ri kelar edi. Bu o'rinda ana shu bo'linma to'xtaydigan juzni borligini isbotlashning nima foydasi bor degan savol tug'iladi. Maqsad nima edi shuncha gapdan? Ulamolar javob berib aytishadiki, buni isbot qilish olamni qadim deyishga va qayta tirilishni inkor qilishga olib borib qo'yadigan ko'plab noto'g'ri tushunchalarga barham beradi. Ya'ni bo'linmaydigan juzni yo'q deyish olamning nihoyasi yo'q degan tushunchaga olib boradi. Olamning nihoyasi yo'q degan tushuncha esa olamning avvali ham oxiri ham yo'q deyishlikka to'g'ri keladi. Vaholanki bu borliqni avvali ham bor, tugaydigan oxiri ham bor. Chunki Alloh azza va jalladan boshqa hamma narsa azaliy emas, abadiy emas. Azali Alloh, abadiy Alloh. Agar biz bu olamni avvali yo'q desak, oxirini ham yo'q deyishimizga to'g'ri keladi.
Lekin hozir aytdik, Alloh azza va jalladan boshqa hamma mahluqotni avvali ham bor, oxiri ham bor. Demak, bo'linmaydigan juz bor. Bo'linib to'xtab, u yog'iga bo'linmay qoladigan holatda bo'ladi bu narsa. Endi buni aytishlikdan maqsad hozirgi aytganimizdek, odamlarni mana shu noto'g'ri e'tiqodga, noto'g'ri tushunchaga kelib qolishlikdan himoya qilish uchun aytildi. Aqulu qawli hada va astaghfirulloh li va lakum. Innalloha va malaikatahu yusalluna alan nabiy ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi va sallam.